Shunday brendlar borki, ular shunchaki avtomobil yaratadi va BMW bor, u harakat falsafasini yaratadi. 2006-yildan buyon Premium Auto kompaniyasi O'zbekistonda BMW brendini taqdim etib kelmoqda. Import, savdo va rasmiy servis. Barchasi yagona majmuada. Har bir detal BMW standartlariga mos. Haqiqiy BMW afsonalari aynan E seriya modellaridan boshlangan. Brend evolyutsiyasi natijasida modellar safi sezilarli darajada kengaydi. An'anaviy sedanlardan boshlab yuqori o'tuvchan X seriya krossoverlar va dinamik M divizioni sportkarlarigacha bo'lgan to'liq spektrni qamrab oldi. Bugun Premium Auto deyarli barcha BMW modellari, sedanlar, krossoverlar, M seriyasi va zamonaviy elektromobillarni taklif etadi. Bu maskan mukammal dizayn, ilg'or texnologiyalar va mislsiz qulaylik uyg'unligidir. Har bir model BMW olamining o'ziga xos qirralarini ochib beradi. M zonasi tezlik va sof emotsiyalar hududi bo'lib, bu yerda BMW o'zining haqiqiy xarakterini namoyon qiladi. Elektr modellari esa kelajak sari qadam. Ular bugunning o'zida haydash tushunchasini butunlay yangi bosqichga olib chiqmoqda. Har bir BMW siz uchun individual tarzda yaratilishi mumkin. Konfigurator orqali har bir detalni o'zingiz belgilaysiz. Eksklyuziv kuzov ranglaridan tortib eng nafis merino charm salonigacha. Bu oddiy xarid emas. Bu o'z avtomobilingizni yaratish jarayoni. Rasmiy servis va 3 yilgacha kafolat. Har bir kilometrda ishonch demakdir. Har bir avtomobilga BMW standartlari asosida xizmat ko'rsatiladi. Premium Auto bu shunchaki importyor emas. Bu joy BMW sizning hayotingizning bir qismiga aylanadigan nuqta. Kelajakni yaratar ekanmiz, afsonani davom ettiramiz.